cennetim, tükenmezsiz suçun, aytılar rahmetim. Yaşarıp yüreğimde Dede canım beni Ana canım beni Alemde ikiniz Yeganem beni Dede canım beni Ana canım beni Halıkam yanımda Parvanem beni Çeki kum sıra, irtege kaytmaydı Eh kuş bu günlerge, hiç nima yetmaydı Varımlı bir eyman, upu bir keleyman Siz uçun bugün şu, şokudan küyleyman Dede canım beni, ana canım beni Alemde ikiniz, yeganem beni Dede canım beni, ana canım beni Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Biz joyi soyga Samarqand shahriga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Dilfuza opamni 45 yoshlar bilan tabriklaymiz. Birinchi galda turmush o'rtoqlari Iskandar akam nomlaridan, qolaversa o'g'illari Islom akam, Ilhom akamlar, qizlari Dilafruz opam nomlaridan. Bir kelta xursand qilamiz. Hurmatli xonimlar va janoblar, hurmatli qadrli baland qadrdonlar, assalomu alaykum, qadrli mehmon, izzatingizdan bo'lay boshladi. Rafsopa, assalomu alaykum, tavalludda yo'qlar bo'lmoqni bo'lsa, tug'ilgan kunlar, ajoyib bo'lgan bayramlar, bugungi shukrona oqshomlaringiz mubolak bo'lsin. Sizlar ham o'zingiz nimagaki hazirlaringiz va harakat qildinglarki bizlarni mehribonimiz, bizlarni jannat makonimiz, bechonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari shu bilan bir qatorda albatta otajonimizni ham davra markazga taklif etsangiz biz uchun bor umrni baxshida etgan, biz uchun yelib yugurgan, biz uchun xizmatlar qilgan ota-onamizni xursand qilmoqchimiz. Bekorga jannatim onam, davlatim otam yozuvlari yozilmagan, nimagaki barcha farzandlaringiz rosa harakat qildilarki bechonimizni xursand qilsak, dadajonimizni xursand qilsak, biz uchun pullarni bedor o'tkazgan yugurib biz uchun xizmatlar qilgan albatta Dilfuza opa bugun 45 yoshlardan qarshi olibsiz. Bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Birinchi galda o'g'lingiz Islom akam, Ilhom akam, qizingiz Dilfuza opa nomlaridan aynan siz uchun bir-biridan chiroyli sovg'a salomlar bilan tashrif buyurganmizki ancha bo'ldiki o'g'il qizlaringiz murojaat qildiki yaqinda xonadonimizda katta shodiyona, katta bayram bizlarni jonimizdan aziz bo'lgan bechonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari bechonimiz 18 yoshlardan qarshi olmoqda. Albatta eng chiroyli gullardan keltirsangiz, albatta yetkazib qo'ysangizchi, bechorimizni jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Biror marta o'zlariga aytolmaganmizki, bechon sizni juda yaxshi ko'ramiz deb hech aytolmaganmiz. Albatta yetkazib qo'yingki, jonimizdan ortiq yaxshi ko'ramiz. Shu bilan bir qatorda, albatta onajonimiz sizni yasholmaymiz. Biz uchun tunlarni bedor o'tkazgan, biz uchun tunlari annalar aytgan, yugurib biz uchun xizmatlar qilgan kichkina bolaligimizda nozik qo'lchalarimizda jajji qo'lchalarimizdan ushlab maktabga olib borgan, bizga yozishni yurishni o'rgatgan albatta bechonimizga eng chiroyli gullardan keltirsangiz agar aynan siz uchun o'g'il qizlar nomidan chiroyli guldastalar albatta guldura stansiyalar bilan birgalikda Dilfuza opa, bugungi chiroyli gullar sizga mubolak bo'lsin.
bo'lish bo'layotganmi, siz ham har doim chiroyli bo'lib, go'zal bo'lib, albatta yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum arimasa, albatta Iskandar aka bilan birgalikda qo'sha qarab birgalikda chiroyli o'g'ling qiling, farzandlarga birgalikda boshqa-boshqa bo'lib yuring. Hozir men kelishingizda hozir o'g'lingiz, qizingizdan gaplashsam, akalar, opalar va nima deb qo'yitsam, biz o'zimizga niyat qilganmizki, biz uchun umrlar baxshida etgan volidai muhtaramamiz, oilamizning farishtasi, farishtasiga oilamizning ustuni, qiblagohimiz, ishongan tog'imiz, padar uzukvorimizga umra safarlarda albatta o'zimizga planga qo'yganmiz, o'zimizga niyat qilib qo'yganmizki, ota-onamizni albatta umra safarlarga yuboramiz, haj safarlarga yuboramiz. Nimagaki bundan-da ko'piga loyiq bu insonlar. Nimagaki yosh bola edik, kichkina bola edik, biz o'yladikki, ayam bilan dadam shunchaki bizni boqayaptilar, katta qilyaptilar deb, o'zimiz endi katta bo'lib bilsak, bechoramiz bilan dadajonimiz borlarni bizga baxshida etibdilar, bor mehrlarni bizga baxshida etdilar. Mana shu yoshga kirib, biror martaki boshqa insonni hayajonimizga havas qilmadik, bironta insonni onasiga havas ko'zi bilan qaramadik, bu ayol juda yaxshi ekan, onamda yaxshi ekan deb biror marta o'ylamadik. Nimagaki o'zimizni onamizdan da yaxshiroq inson biz hayotda ko'rmadik. Biz uchun nimani yaxshi deb hisoblasa, faqat bizga ergan, faqatgina bizga mehr bergan poyiga ohista gulchambar sochib, qalbiga shodlikdan qo'rg'on quraman. Hayotida yangi bir sahifa ochib, onamni eng baxtli ayol qilaman. Quvonch elchilari turar yo'l poylab, yuragim tubida mehrini joylab, hammadan ham ko'proq asrab avaylab, onamni eng baxtli ayol qilaman. Tunda ham qalbida so'nmaydi quyosh, ko'zga qayg'udan to'lmasidan yosh, hayotda men uchun yaqin sirdosh, onamni eng baxtli ayol qilaman. Orzular uyobi o'zini oqlasa, omadli kunlari meni yo'qlasa, nasib qilsa bir kun Xudo xohlasa, onamni eng baxtli ayol qilaman. Chiroyli so'zlarni albatta hazillar nomidan qabul qilib olasiz. Yana bir bor Yulduz opa, bugungi xursandchiliklar, bugungi tavallud ayyomlar unutilmas lahzalar muborak bo'lsin. Albatta hali hammasi emas, Islom aka, Ilhom aka bilan Yulduz opa siz uchun yana bir maxsus sovg'a tayyorlab qo'ydilar. Ya'ni davramizga Bunyodbek Kenjayevni chorlab qolamiz. Hurmatli onajonlarimiz uchun, hurmatli otajonlarimiz uchun chiroyli jonli tarzdagi qo'shiqlarni birgalikda kutib qolamiz. Marhamat, keldagi navbat Bunyodbekka. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa, bitta guldan sahnaga bir yana marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Onajon taolada mezon bo'lib olsin. Nuringiz olsin. Farzandlaringiz baxtiga, oila a'zolaringiz baxtiga hamisha sog' bo'lib yursin. Nuringiz olsin, farzandlaringiz nomidan qo'shiqlarim sizlar uchun. Marhamat. Thank you.
Thank you.
Rahmat bachalar.